Manga qara, gaplashib beraman dumiding. Ha, gaplashib beraymi? Va'da va'dami? Bor masala, erkak emaslik. Bu ketdi. Sizni nomingizdan va'da berib qo'ydim amma aka. Nimaga? Aka, yo'l bari sherlarni ko'rgisi kelyaptimi? Ko'rganman. San bilan ko'rmaganlar, biza bilan ko'rmagan. Ko'rmagansiz. Zooparkda ko'rganman. 23 aprelda Afrikaga ketyapmiz aka. Xohlasangiz ketdi. Nima edi? Keniyaga boramiz. Keniya. Ucharbek bilanmi? Ucharbek bilan. Aka, anu Tanzaniya, Manzaniya emas, haqiqiysiga Keniyaga boramiz. Yuradi. Borasizmi aka? Yuring. Muxlislar agar borsin desa boraman. Aka, kamanda bor, kamanda просто bomba, aka. Ayvash yomish qilib. Kazo kazolar bilan yurasiz, aka. Ayvash Yo, yomish. yo. Yaxshi. Обед, ужин lar полный tekin bo'ladi. Sherri go'shtidami? Yo'q. Ha. Крокодил, крокодил. Bo'ldi. Borasiz, bormaysiz, xalq aytsinmi? Xalq aytsin, borsin desa boraman. E, mana qarang, aka, o'zingiz bilan подписчик laringizni ham olib ketsangiz bo'ladi. Реальный. Серьезно? Ha. Yo'q. Давай, ha. To'laysizmi ularga ham? Ya, ular aka, Aka, mani Abdurahmon akam подписчик bilan larim bor. Ha, boraman deb Manga niyat to'lab qilib qo'yadi qo'yganlar- kerak bo'lsa. Niyat qilib qo'yganlar juda ham ko'pda. Aha. Shular qo'shilib olishsa bo'ladi, narxini Ucharbekdan bilib olishadi. Ha. Yo'q, qarang, keyin siz bormayman deb, ular boraman deb qo'ysa bo'lmaydi lekin. 23 aprel borsa bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Borasizmi aniq? Boraman. E, san ham tasha. Agar bormaganingizda aka erkak bo'lmaysiz. Ketaman. Erkak odam Afrikaga boradi. Bu murojaat qilinglar, Abu Gaman biza bilan ketyaptilar.